Ona fazlimiz ayni damda davom etadi va hozir badiiy sahnamiz to'riga bugungi chiroyli oqshomimizni konsert dasturini davom ettirishi uchun maxsus tarzda taklif etilgan ajoyib san'atkor ukamizni taklif etmoqchiman. Badiiy sahnamiz to'rida qo'li sehrga boy san'atkor, aynan zartli cholg'u asboblarini hammasi chiroyli tarzda chaladigan san'atkor ukamiz. Qarshi oling, badiiy sahnamiz to'rida Olimjon Qurbonov. Rahmat, Behruz aka. Qo'llaringiz bo'sh bo'lsa, bitta kelin kuyovchaniga bitta qarsak bo'lsin, bildiroz. Rahmat. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar, mezbonlar, xush kelibsizlar ikkala xonadonni xursandchilik kuniga. Ikkala tomon qudalarga to'ylanib boray bo'lsin. Men o'zim nomimdan, mana shu yerda o'tirgan san'atkorni so'zlariz nomlaridan va shu yoqda kelib xizmat qilishimizga sababchi bo'lib turgan Bobur akamiz nomlaridan kelin kuyovlarga baxt tilayman. Baxtli saodatli bo'lsin. Kelasi yilda xudo xohlasa beshik to'yladi kelib xizmat qilish nasib o'z aylasin. Mana bugun qo'shaloq to'y ekan. Sherali akamizni kuyov bo'lgan akalarini o'g'illarini sunnat to'yi ham ekan. Shu bolani ham katta-katta to'ylarida kelib xizmat qilishlik nasib aylasin. Baxt kamollarni ko'rib yuring aka. Qo'llaringiz bo'sh bo'lsa agar bitta bildiroz qarsak chalib berasizlar kelin kuyovlar uchun biz qo'ldan kelgancha doira bazm qilib beramiz. Kuyov jo'ralar bo'lsa bitta. Kuyov jo'ralar. Rahmat. Endi mehmonlarimizdan uzr so'raymiz. Buxoro doirani juda yaxshi sevadi. Ma'lumot o'rnida aytmoqchiman, bu sahnada turgan sozandalar ustozlarimiz Buxoro mavrigi san'atini xabarlaringiz bor. Mavrigi san'atini birinchi bo'lib tashkil qilgan insonlarni vorislari shu sahnada turibdilar. Men xursandman shunaqa insonlarni yonlarida xizmatda turganimdan. Qo'ldan kelgancha 10-15 minut bitta doira bazm qilib beramiz. Aybga buyurmaysizlar, rahmat, eshitganlar bo'lsa.